bismilahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmizi ko'rishhinlarni qizg'in qarshi olamiz biman abdulloh yalul qadrli ko'raramanlarimiz bugun 2023 ming 15 yanvar yakshanba har yakshanba kuni atdeganda bir hafta jariyonida bo'lib o'tgan mayli vatinimiz sharq turkistonga yoki dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni qisqa analiz shaklda huzuringizga huzuru oldi bilan programmamiznin bir baş mövzulun bir görüb ödəyəklə hər həftədək. 1-ci xəbərimiz Amerika ilə Yaponiya məcburi amgəyə qarşı orta xidmət görürüsü qurduğu mövzulu xəbərimiz oldu. Şunaqla Xitay çigranı keçiş planla göz boyamcılıq hərəkətini başladı mövzulu xəbərimiz bu həftə qaniyəndəki ən mühim xəbərlərdən biri. Şunaqla Xitay atılmış İslam dünyası heyətini toluğu indiki kəltirdi mövzulu xəbərimiz. va sharq turkiston o'limolar birligi xitoyning ko'z bo'yamchiligiga qarshi bayonot e'lon qildi mavzuli xabarimiz shundaq qilib dunyo musulmon jamiyatlar kengashining haqiqiy salohiyati oshkorlanmoqda mavzui xabarimiz bo'ldi va sharq turkiston o'limolar birligini yangi rahbarlik gruppisi saylab chiqildi mavzuli xabarimiz va amerika Avam palatasinin yangi boshligining xitoyga qattiq qo'l bulutalai tia ilinmoqda xo'sh yana bir xabarimizga kelsak germaniya u'miki bejonning tajovuzchilik haraketini qubul qilg'ilib -kul bo'lmaydi deganligi va amerika yangi cjersi shtati tiktokni cheklash buyrug'i tushirdi shunday qilib missipi shtatimi tiktokni chaklash buyrug'i tushirganligi haqidagi xabarimiz va e, nato bilan yevropa ithtifoqi rossiya va xitoyga qarshi hamkorlikni oshirish xitobnomasi imzoladi a xabrimiz E, buludu bu haberden inşallah sunuşka tırışımız birinci haberimizden başlayıp geçsek. Amerika bilen Japonya mecburi emgeki karşı orta hizmet grubu kur diye mavzulu haberimiz, katılık yorumlarımız. Elbette yıllardın bu yan Kıtay'ın e, mecburi emgek meselesini dünyanın aldab geldiği ki e, künsiri aşkarını ve kanur kullanan dokulatlarda kançılık ve kişilik kıgallıkını dünya körüp öttü. Şununqa qarşı edilən bir addımların biri bu. Amerika vaxtı xəbər edildi bu xəbər. Amerika Sodu vəkili Xan 6 yanvar Amerika Sodu vəkili Kasterin Tay ilə Yaponiya iqtisad, Sodu və sənaye naziri Yasuo Toshi Nishimara büdrəhmkarlığ hüququnı imzalab təmilləz sənəridə şəxsilik hüquq və xalqar əmək ölçümünü ilgir surduğun xidmət görüb pisqurğanlığını

amerika sodi Vakil ishxonasi tashqi ishlar ministrligi savdo ministrligi sahiya va omibi mulazmat ministrligi amgak ministrligi davlat xavfsizlik ministrligi tamожня va chegara bexatarlik idorasi degandek har ikki tarafdan qatnashadigan e, idoralar ham bu hukumat organlari qatnashidi Reuters agentlii bo'lsa bu aq xabarda bu ikhki davlatni xitoyni uyg'urlarga tutgan muomilisiga diqqat qilyoganligini e, ta'kidlagan royters e, yaponiya taraf xitoyningki sharq turkistonniki majburiy amgaselis jinoyatini amerika bilan yaponiya o'tirsidagi bu hamkorlikning ro'yobga chiqishiga sabab bo'lganliginii bildirgan xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xitoy chegarani echisbia ko'zbo'yamchilik harakatini boshlidi mavzu qadrli ko'rinmalarimiz albatta o'tgan aftada bir kun tartib boshdiki birinchi kun tartibimizda Xitay özü çünkü şu 8. yanvardan başla bütün dünyaya çıkan açılganlığı Xitayda şiddet bilen yamravatqan bu virusqa qarmay e, nurgun dövlətlər e, bunun qarşı planlarını düzüb atqan bolsun. Bütün de içib atam bu çigranı yani içib bilen tan yaşqan günülən bu ilgirimi toxtumay nurgun dövlətlərdən vəkillərini əkilib yalğan səkinlərini yasab bu e, təşviqatını toxtatmay qılıb atqan Xitay tunc günülən ürümçiga bu uh, atalmış İslam dünyasının yani bu uh, Ali Raşid Nuaymi başlığıdır ki bu bir Arap Birleşmiş Halifeliği ki bir uh, teşkilat yani dünya Müslüman cemiyetler teşkilatı. Bunun başlığı da uh, 14 devletten gelen uh, vekiller ömükünü atalmış bu yere uh, ürümcü teklif kılıp uh, vatanımızda üç günlük naite ciddi bir ziyaret elif uh, bade yani bu uh, təqib, ab-təqib tümirni yazma. Kitəvldə kitib aldı, ayırtdırumdan, ürümçüdən. Və bitti içində kündüli xəbərimizi nəhayət təfsilə aldı. Bütün dünyadakı xalqımız bu ayıtdı ciddi bununğa inkas qaytırdı. Bularının səfsetlərə düşkəndən tədib. Tutun Xitay aldına ala hazırlab qoyğan yalğan səhnələ, yalğan yerlər həməsini ağaqından toxtumayı apırıp bəyə də qatnaşmış olan məşə dinizatlar və ölkələrin təşkil etdirdiqən Ərəb xəlifəlik, Səudivəstan, Misir, Suriya, Bəhrein, Bosna-Hersek, Tunis, Serbiya, Cənubi Sudan, Mauritaniya, Hindoneziya, Kuveyt, Yordaniya və Oman, Qətərliq 14 dövlətdir. Müsahibə məsələn ürümçüdükü bu çox vaxta bu yəni atadığım İslam dini institutunu məscidlə məsələn bu Nime deki Beytül Ma'mur Camiyesindeyken de bu yalanı birinci günü ziyaret kıldırgan Ceylan Bayım da nögraymış ki de. Kıldırıp, bir yerde, bu lan ziyaret kıldırgan tutulay biada hazırlayıp kıldırgan bu seklinle bilen bu lanın gözüne boyu diktay, bu lanın çünkü bu lan aşk bayan bayanat tıllam, körleşimiz bir haberimiz ki muhasısat evet, bu akadın bir kancı haber muhasısatlık yani bir haberimiz öteyle akıstı ki ...Atanmış İslam dünyasının itine tuluk indeki geldirdi çünkü bunların bayanatı bunu ispatla paydı. Ee, Tamamlaştırsak mesela e, müşahede ikinci günü baş sekretar ürümçide yani bu maaşın uluyduğunu başlayıp atanmış erken Tunyas, yaz bu. Ee, bu da kötü olup müşündek kanalı mahiyeli gerilik ama tur aldım müşündek e, yattı tazım kılıp. Bir yerde fütülley, e, hıtay batnimizga elib turayotgan butun jinoyatlarni yepib terrorlikka qarshi harakat qilayotganlirni hammasi qoyillib bechoralar o'ltirib ketgan gapeh degandek buyerdagi butun sabsatilarmnisasii hoatdatus butun bu xitoy buni tepilmas bir fursata o'rimchidiki masalan e, ko'rgazma terrorlikka qarshi ko'rgazma e, muzeyxanni ziyorat qildirib bu yerda butunlay Uh, uyg'urlarning kim shu terrorchilik qilib nimalarni qilayotganligini amiat xitoydan qandaq bir isl siyosat yurgizganligini to'xtata to'xtamay dib bularni butunlay minsiny desak m bo'ladi chunki bayonoti shu shaklda bularniki va e'lon qilgan bu ali rashid bayonoti bayonati in insonning ququshini keltirgan darajada nurg'ullag'an uh, dunyodagi nufuzli olimlar buning qarshi uh, bu tetiqsiz bayonotlarga qarshi әлбетте ә, жауап бәді нұрғұлған мейлі әтті қалықтың да нұрғұлған қалық мұ бұныңғы қаршы үштімай ә, ұшыр бақыстырды болсын мүш орғанның торбетінің астығы үзілген қаршы баянытыла ә, берілді бұныңғы күшілік бір шекілді ең бір қарымызды өтіп кестек өлім ала шақтықсан өлім ала бірлікі мұ бұныңғы дәрхал ә, бұланың ки ә, бұ сәп сәтілерге баянытылық ko'z bo'yamchilikqa qarshi bayonot e'lon qildi bu bayonotda balki bu yerda atalmish bu dunyo musulmon jamiyatlar kengashini xitoyning ko'z bo'yash maqsad oldini o'rlashtirgan turgan emas agar ziyorat qilsang balki musulmon kimligi sababli jazo lageri va turmalarga solanganlarni shunala jazo lagerlarini ziyorat qilishga xitoyni aldam holdisiga tushib xitoyning sharq turkistondagi jinoyatlarni yo'lliq ko'rsatadigana mas'uliyatsiz bayonotlardan yiroq turishga chaqirdi shar turkston barliq islom aldari va musulmonlarning xitoyning islom dunyosini aldash hamda sharq turkiston xalqining iyg'ir ahvolini xalqaro jamiyatni uyushirish razilma maqsida oldin piydala'an bu xil ziyoratga o'xshash soxta tashviqotlarga ishonmaslikka sharq turkistondaki musulmonlarning haqiqiy ahvolini bilish uchun tirishchanliq ko'rishishga chaqirdi va shuna ziyorat o'mikini bedeta kishilik va xalqaro kechirim tashkiloti qatorliq tashkilot va organlar tomonidan rasmiy dalil isbotliq isbotlangan bu doklatlarga qarab chiqishga buni ko'rib chiqishga chaqirdi o'lima birlia shuna e, buni keyina yana yani buni o'ninchi yanvar e'lon qildi 11 birinchi yanvar yana e, mazkur o'makni butun o'lim tashkillangan bir hayat ayrim sinliq holatdami bununga qarshi bayonot e'lon qildi islom dunyosiga albatta bu nur'uan ijtimoiy tur islom dunyosini arabcha shekilda bayonot sinliq bayonot e'lon e'lon qildi xo'sh yana bir kelsak dunyo musulmon jamiyatlari kengashining haqiqiy salohiyati oshkorlanmoqda bu qattiq inkalar kundan kunga tushgan siri bularniki butun ichiliki qatnash qatnashquhilarniki a'zolarining kimlar ekanligi bir birlab oshkorlanganda ekan ularning qandaq bir tashkilot ekanligimi suv yuzga chiqdide xitoy yarshar vaqt kesdi abay deganimdek bularniki har bir ig'iz so'zini ko'p turib n kuchli tashviq de o'zining axborot voslarda bu ali rashid nuaymini ziyorat qildi suhbatda siz ilgari shunan bir qadim ziyorat qilgan turib nim uchun qaytib keldingiz deganda man ikki ming o'n to'qqizinchi yil kelgandim z oz kishini tashkil qayadigan bir hayot bilan kelgandim islom dunyosini shau tushunishini aytdim shuning uchun buqaim nurg'un ko'psondiki davlatlardan xizmat tashrifini tashkillab bu keldim deb javob berdi muxbir yana so'raydiki vakillar iki nurg'un masjidlarni ziyorat qildi shuna islom dini institutiga ziyorata siz və başqa vəkillər Öməkidəki əzalar Xitayının Şərq Türküstanındakı əməninə məşündəq qüllü küləstanlıq dini hərəkətlik qoyub verib. Həminə qılıb atdığına qanday qəraris bunu da qana baha verirsiniz deyəndə bu aldı bilən Xitayınınki qanunnu axlap məni Xitayın qanununda əsas butun diniy e'tiqod arkiligdan bahrmon ba'zolarnin ba'zisi bilmasligi mumkin buqatim bildi degan shaklda sap sata bu quruq qog'oznig ustidagi xitoyni tashviqotini bir qilib o'tib shu musulmonlarni umumiy sistemaga va davlatga singib yani bu yerda xitoy sistemasi singib ketishi kerk mibir itoydauryashs kerak degandek degan darajaga bordigan shaklda shifada ishlatamide ular jamiyatni boshqa qismlar bilan hamkorlashib puhroliq mas'uliyatini zimmisiga elib o'z vatini bo'lgan xitoyni taraqqiyotiga kuch qo'shishi kerak deb bi va yana shu ikki ming o'n to'qqizinchi yildikimlan bu texnik qashqardagi bir texnik institut deydiku xitoy muxbiri so'raydi siz texnik universitetsiz bu yerda texnik institutni ziyorat qildinlar ammo buni g'arib amerika a qator davlatlar buni jazolagir deb tuhmat qilyottudi bizga buni qanday qaraysiz deb savol so'ragan vaqtida javob ki agar siz har qandaq turga baho bermoqchi bo'lsangiz uni natijasiga qarash kerak ikki ming o'n oltinchi yildan buyon xitoyda terrorlik hujum yuz berdi dal xitoynis xitoy ikki ming o'n oltinchi yildan buyon xitoyda terrorlik hujum yuz beramidi bu bir chong muvofqiyat u ilgari qilingan ishlarnin hammasi to'g'ri ekanligini isbotlaydi demakikki ming o'n olti miion terrorlik hujumi yuz bermagan bo'lsa u tarixdaa bu kamgacha qancha insonni o'ldiryopsan nima ish qilayotgan bo'lsang sinig qilgan bu rezi to'g'ri ekanligini isbotlaydi u degan shekildi barliq davlatlar o'ginishga arziydigan bir ish bu shuni bu isbotlaydi bir davlat boshqalar davlatning nima deyishidan qat'iy nazar o'ziniki amalii qo'g'ash uchun xalqini uchun nima qilish kerak deb bildirilgan ikki ming o'n to'qqizinchi yilda manshu mazkur ma'rif tarbiyalash dab xitoy tarbiyalash markazi deb, deb atbuyni ziyorat qilgan shimoliy amirika yevropad ziyorat qildim o'z xalqiga bunday bir sharoitni hozirlab bermagan ular ammo buyoda mus shaklda hozirlab beribdi shu xitoy bu yoqda sizlarni ayblaydigan silar deb hitab qildida xitoyga sizlarni ayblaydigan bundoq gap qildigan davlatlarga e'tibor qilmay bu muvaffaqiyatni aslida sizlar u davlatlar bilan bo'may Afrika, Latin Amerika, Uttar Asya devletlerinden ortaklaşı şikerek Bu tecrübesini, ulamı kılı şikerek silahedin öğünüp, digen şekilde cevap veriyor. Hem de bu teşkilat, bununki kanda bir teşkilat şikerliğini aşkarlandı dedik ya, Dünya İslam Hemkarlık Teşkilatı'na karşı kurulan teşkilat şikerliği aşkarlandı. Dünya Müslüman Cemiyetler Kenaşı'nın ki, dunyo islom hamkorlik tashkiloti qarshi qurilgan tashkilot bo'lib yillardan beri palastin maslasida isroila tarab turib emas balki palastin xalqini ahuzar isroilya taraf turib palastin xalqini ahu zarni ko'rmasa solgan bir tashkilot ekanligi islom dunyosining har xil tanqid ogohlantirishlarga қulаq sаlmagan ali rashid nuyменi xitаynың sharq тurkiстан а jo'ylishi shuning uchun buni o'tmishi bun bir hayran kalarlık, bir mesele emez sikirlikini Ve bu, bunun yanı şu ümehti ki, e, meyli Bosniya'nın ki alimleri bosun, bu katım ki ziyarette. E, Bosniya mesela İslam Birliki'nin ki, e, İslam Birliki'nin eylan kılığına bayan etti mi? E, tünü gün eylan kılığında o bayan ett, İslam Birliki'nin. Uyadaki katlaşkan işki, meyli Sırbiya'nın ki dini işler reisi bulsun, Bosniya'nın ki sabık e, ölüm adamı reis kentok bu kadar çok ömer tıkba. Bu da onun sözünün hiçbir sınav bizde alakası yok. Fütülley e, özü cevap bir işkerek onunla. Bizden kolumuzda başka nesle var da vatun Ve başka nurgulga Mısır hayatı katnışkan ölüm adamı bu şekilde e, bu Usame her gizmi bizim temsil kamaydı bu ömekti ki Usame diye Mısırlık Hazır ki Sisi'nin dini işler meselaya kisi hamdi. Müşketim ömekti ben. Mısırlık dağınlık ölüm adamı dedi ki bu bizim asla temsil kamaydı. Biz vekillik kamaydı. chunki buni qilayotgan narsani hammasi hech bir aql qubul qilmasla emas deb har xil bayonotlarni beryotudi ko'plab chiqyotudi hatto bugun inshaalloh bir damdan keyin shu turkiyadaki nurg'un arab dunyosi islom o'limli vakillik qildigan tashkilotlar bugun bir axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazilmoqchi inshaalloh uni tushdanaq maydonda arab dunyosi hamat bubu safsatilarga qarshinti kuchli bir shaklda javob berilmoqchi qadrli ko'rarmanlarimiz xo'sh sharq turkiston o'limollar birligining yangi rahbarlik gruppsi saylab chiqildi mavzuli xabarimiz albatta kuchlik bir qurilgandan tartib olti yil o'tdi bu jarayonda albatta millatimizga nurg'un sohada xizmatlarni qilib kelyotidi sharq turkiston bu 9. istanbulda 7. 8. yanvar külleri istanbulda echildi va bu echilish yig'ini ham masalan birinchi kundigi echilish ham xalqaro sharu tashkilotlar birligi raisi shunaashu şu turkiyadaki diniy ishlarshu idorasiniki azodir degan boshqa mehmonlarmi sharab mehmonlar qatnashdi ular söz qilib bo'lganda keyin ular kaytgandan kekin o'z bu shu bidamalan sobiq rais hurmatli doktor ataulla shahyar bo' o'tgan butun xizmat ikiqatimni xizmat muddatidagi olti yillik xizmat haqida so'z qilib o'zinin ko'ngil so'zini izhor qildi butun a'zolara shundaqqila saylomdiyan басқа butun илгіріке qilingan yillardagi xizmatlar haqida mdolat berildi xizmat shunaqilish im yigirma uchinh yiikishu saylom va bu saylomdan keyingi xizmat bilarni bekitib chiqish qatorliq masalalarda muzokara qilinib yig'ini ikkinchi kuni i qurg'uvchi raisi atoulla sharni so'zidan keyin raislik vazifasi uchun bu yerda saylam e, ni e, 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 adil bir shaklda nai uchuq bir shaklda сайлам өткізілді. aktiv qatnashishi bilan e, saylam o'tkazildi saylama bilan hozir e, qahramon marash sutchi imom universitetida e, o'qituvchilik Al qilayotgan doktor olimjon bug'doy sharuobrliiniraisi bo'lib saylandi shunnaqlab birlikni bu yig'inda muavin raislar raisni nomzodlarni ko'rsatishi və əzələrinə ayırım-ayırım ulanı ham saydış nəticəsində Ustad Sirajiddin Əzizə Mahmudçandəmullah Ustad Əbülislam Əli Muhammed Ömər Qarağadim Ustad Abdurəzə Qucat Ustad Ataullah Halb Tağim Qətarlıqlarının hamısı hər qaysı birliknin hər qaysı bölümlərinin ə, başlığı ham müavin rəislikigə seçiləndə Doktor Abdixalıq Uyğur birliknin kengəş heyətinin rəislikigə Ustad Abduləhad Uçqun birliknin

və 15 qitimliyi ilə ailə belə təsəssüsdən sonra saylanıb olan Brunqı Nəsiblus Xanımın o cəldib edisizlər. Axırı saylandı nəticədə rəsmi qəsəm verib vəzifəni təsfirib aldı. Kim o? Cümhuriyyətçi Partiyanın rəhbəri Kevin McCarthy. 7 yanvar səhərdə Amerika Avropa Palatasının 118-ci qitimliyi raisi болып, сайланды. buni bilan avon palatasia қылдыған qildigan jumuriyachilar partiyasining a'zolari avan palatada ko'p sonliqni 2 kelgusi ikki yilda demokratchlar partiyasi kuchlik xirislarga duch kelishi mumkin degan analizlar qilinyotadi cjumuriyachilar partiyasiga nisbatan xitoyga qarshi filollangan bir qism qattiq qo'l qonun chiqarish tadbirlari demokratchlar biri deyilmoqda kevin McCarthy saylanman dekan avam palatada qilgan so'zida jumhuriyachilar partiyasining avam palatasining xitaynin xiriirga qarshi qattiq qo'l bo'ldia va'da qildi u yana biz xitoy masalalari haqida partiya hal qilgan mutaxassislar ko'mitasi qurib o'zimizni partiasii bo'lmasi xitаy majlisda partiya hal qilgan mutaxassislar qo'mitasi qurib amerika xitoyga tartqizib qo'ygan navbatda xitoyda ishlab chiqarilyotgan 100 minlikan sahalardakı xidmətlərini qında qılıb Amerikaya qaytırub gəliş məsələsi üstüdə izdinimiz. Biz bu məsələdə köküm gəlbi qılımasdı. O yana Kevin McCarthy, əməzli məndim, aldın qəhvətdə bir sözü var. Cümhuriyyətlər partiyası rəhbərliyi tərəfindən Palatanın Xitay virusunun kilib çıxış məsələsinin mə ciddi təkcürdığının və bu məsələdə Xitay Kompartiyasının məsuliyyətini sürüşdürdüyünlüyünü etdığını deyə aldın qəhvətdə məşə Kevin McCarthy. Amma bu məsələdə məsalan Cumhuriyetçi partisindən Xitayğı qarşı işə alışılışını pillalığan məsələdə əlbəttə demokratlardan Cumhuriyetçi Nurgun məsələ ikhtilafı var. Amma məsələ Xitayğıyə gəlgəndə Xitayğı qarşı elib palmaqçı yegan məsələdə demokratlar partiyasının əzalarındanmı Nurgun şartsız qollaşqə əlçəsi ya eniqli bir masala deyilodi masalan har ikki taraf ta'minlash sanjirini xitoyga tayanishini azaytish masalasida o'rtaq fikrga ega xitoydan amerikani aqliy mulk o'g'irlishini to'sish masalasi bo'lsin amerika armiyasini xitoyni tahdidiga qarshi turishini kuchaytirish bo'lsin bejonni kishilik huquq dafsandichiligini takshirish tayvanning o'zini qo'llash iqtidorini kuchaytirish qatorliq masalalarda o'rtaq qarashga ega ekanligi bu masalada ikki partiyani bir olib keladigan bir masala deb qaralib ya'ni xitoyga qarshi jinoyati kuchlik bundan keyin qarorlarning qadamlarning elindiai bildiril xo'sh yana bir habarimizga kelsak germaniya o'miki bejon tajovuzchili tajovuzchilik harakatini qupul qilg'il bo'lmaydiavzui hamda biz davomli har haftada albatta ku x qanchaan qatan chiqdi Həftəlik mühüm xəbərlərimizə dəvətmişik. Bir xəbər Kambodqağın yox. Tayvay məssisi davamlı vəziyyətdə. Künsuri özünün güclük kontr tutdu duruşunu düşürüb qoymamayacağını bildirəndə. Davamlı Xitayın bir aram qıldığı, bunun oxşar hər kəd ziyarətlə nürgün dövlətlərinkə Tayvayın buhan ziyarət Xitay bunun qaçış biləməyəcəyi deyəndə nürgünlüyən məsələni kontr tutub durur atdım. bu germaniya parlamenti vakillari umiki amir shu to'qqizinchi yanvar tayvan ziyaretini boshlagan bo'lib tayvan bilan bir safta ishganligini bildirishdi germaniya ma'rif ministri shunaqa bu ziyoratda shu ta'kidlandiki germaniya ma'rif ministri e, Bettina stark e, at bu yil tayvanni ziyorat qildigan bo'lib bu germaniya kabin a'zosian yigirma olti yildan buyon yani, tunjiqatim tayvanni ziyorat qilishi isoblanai ka mm -hmm. tayvand tashqi ishlar ministerligining bayonotida ko'rsatilishicha germaniya erkin demokratlar partiyasinig a'zosi va germaniya parlamenti davlat mudofaa komitetining raisi mari agnes trak e, zemerman bilan muavin rais jons voa yetakchiligidagi parlament a'zolari vakillar omai to'qqizinchi yanvardan o'n uchkinchi yanvargacha tayvanda ziyorat bo'lgan e, bu omak bu yil va tayvanga kelgan tunji germaniya vakillar o'maki bo'lib qolgan jon oge Tayvan kelgandan keyin o'tkazilgan muxbirlarni kutilish yig'inida biz shuni aniq bildirmoqchimizki bejingning harbiy tajovuzchilik tahdidini qubul qilg'il bo'lmaydi degan tayvan tashqi ishlar ministrliginin e, bildirishicha germaniya vakillari umiki prezident sayonn bosh ministr so davlat bexatorlik kengashining bosh kotibi goi qonunchilik qo'mitani raisi Yoshikun va tashqi ishlar ministri b ko'rishgan vakilar yana boshqa hukumat amaldorlari kishilik huquq tashkilotlari savdiy ishlari mas'ullari va armiya a'zolari qatorliklar bilan uchrashgan bu uch kunlik ziyoratda ya'ni xitoy ang qarshi bo'layotgan masala boshqa davlatlarni tayvan bilan bundoq diplomatik munosabat o'rntishiga qarshi turib kel ammo bulubmi nansi p ziyoratidankeyin bu avujiga chiqdi har kundagidek amirikam shu vaqt degan bunda keyin biz o'zimizni ishtiboqdasrni tayvanni jiddiy qo'llashga to'xtamay ziyorat qilishga undaymiz deb deb degandek kunidagidek har xil ziyoratlar bo'liyotadi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak amerika yangi r shtati tiktokni cheklash buyrug'i tushirdi mavzuli mavzua tiktokni dunyoga balo obat bo'lyotganligi hammamizga ma'lum nurg'un davlatlar chaklayodi buninki har jihatdan xitoyga ishlaydigan va dunyoda axloq buzadigan butun

amerika aazni o'ninchi masalan missipi shtati tik tokni cheklash buyrug'i bu haftada ikkisa e, bo oa bo'ldi o'ninchi dekabrdagi xabar amerikayijer shtati shtat hokumati igdorchi barliq elektronli huskunalarda tik tokni ishlatishni cheklaganligini e'lon qilganshtat boshigi filmo tik tokni cheklashdan boshqa yana 10 o'nnacha xitoy va rusiya texnik shirkat mahsulotlari va mulazimii cheklash tizimnikiga kirgizganligini e'lon qildi Bildirilse TikTok'nun Avrupa'da mı nurgulluğun abonetleri bulup, Avrupa İhtipakı əmeldarlarının mı dikkatini kozulmaqda. Avrupa İhtipakı'nın içki bazar icraiye əmeldarı TRL Beriton ıı, e, düşen bir günü, ben TikTok, TikTok abditalığı məsul kişilerine kaideki riayi kılışını əskertim. Çünkü aldığımız zaman belki e, bu Avrupa'a ya mı albatta nurg'un davlatlar hindistonni cheklab qo'lgan degandek nurg'un davlatlar belan cheklaodi messipi shtatiga kelsak masalanikkinchi messipi shtati o'n birinchi yanvar tik tokni cheklanganligi barliq shtat hukumat asladrito'rida shiltilishini cheklaydialaqini e'lon qildi shundaq e, qilib bu jumuriyatlar e, partiyasini boshlii tatiremiz xioy tajovuzchilik bilan amerikaning aqliy mulk huquqiy va amerikaliklarning shaxsiy soliq ma'lumotlarini o'g'irlamoqchi bo'layotganligi sir emas missipi htati xitoy kompartiyasini davlatimizni soliq ma'lumot o'g'irlashini saqlab turmaydi degan bildirishanavat amerikadagi ellik shtatning yerimudugida xitoyni tiktokdeta cheklash buyrug'i chiqarganedi hozirgacha demokratlar partiyasini rahbarligidagi oldini parlament bultir qonun ma'qullab xitoyning abetali bu tik tokni

demak bu shaklda nurg'un masalanga bu kristofer amerikaniki shu federattash idorasini boshlig'i kristofer vraymo shu so'zida o'n beshinchi noyabrdaki parlament qilgan so'zida xitoyni osha tiktok davlat bexatarlikka tahdid soldigan bir nima ekanligini xitoy qonuni bu chunki Xitoydagi mana shu app, mana shunga o'xshagan app adetalarniki xitoy qonuniga asosan xitoy shirkatini xitoy kompartiyasining kutkinni qilishi yoki xitoy rejimini ukur bilan ta'minlashi yoki bo'lmasa xitoy kompartiyasining quroli sisfatida harakat qilish talab qilinadi. Shuning bu biz uchun uchunh bir ta'kid deb so'z qilgan xo'sh yana bir xabarimiz keladi nato bilan yevropa ittifoqi rossiya va xitoyga qarshi hamkorlikni oshirish kitap namisi imzalı diye mavzulu haberimiz. Ee, elbette bu mu? Naitu bir haber buldu bu hafta içinde. Işte ee, şimali Atlantik Ekti Teşkilatı NATO bilen Avrupa İhtibakı oturusu da tihamı yukarı pelliğe götürüş, Rusya ve Kıtay'a karşı hemkarlıklı aşırış ve Ukrayna'ya yardımını, e, yardımını devamlaştırış mehsede e, içilgan bir biryig'in bu nato bosh kotibi stoltenberg yevropa ittifoqi qo'mita raisi ursula fonderlen yevropa ittifoqi kengashi raisi Michel, mishel belgiya poytaxti beryusuldigi nato markazda echildi bu e, uchrashh bu yig'in bu yerda o'rtaq bir xitobnomiga imzo qo'yisgami ikki e, ming o'n olti ikki ming o'n sakkizinchi yillar imzolangan bayonnomaga asosan tayyorlangan yangi xitob nomida xitobnomida nato bilan yevropa ittifoqini o'rtaq qimmatqarash ustiga qurilganligi ta'kidlanib bugungi kunda yevro atlantik okean rayonining yaqingi yillardagi eng chong tahdidga duch kelayotganligi va rossiyaning ukrainadagi urushining xalqaro qonunga xilof ekanligi bildirildi bayonnomada yana shu nomida mustabid aktyorlarning nato bilan yevropa ittifoqini manfaatiga hiris ilib kelganligi bildirilib kun sul kuchayyotgan strategik riqobat davrida yashavatimiz xitoyning o daa va ashqun siyosatlari biz hal qilishga tegishli xirislarni keltirib chiqarmoqda deyildi xitobnomada yana yevropadagi nozuk va turaqsiz vaziyatnin strategilik raqiblarga shun terrorlik tashkilotlarga uyg'un asos muhit yoritib berayotganli ham ta'kidlandi albatta bu so'zlar o'yinish tinshlik so'zlar yani bu rayonda kalgusida nimalar bo'ldi bu so'zlar nurg'un analizlar bo'la bu so'z haqida yana bundaq bir mazgilda amerika bilan bo'lgan munosabatni muhimligi ta'kidlanib yevro atlantika okean rayonda kollektiv mudobaani asosini natoning tashkil qilganligi ta'kidlandi texii kuchlik yevropa mudofiyasining muhimligining etirof qilindiganlii va nato bilan to'liqlanishi kerakligi uqtirildi xo'sh yana mshu shakldaa albatta bu bir xitoyniaramil xitoy bunin uchuni bayonot e'lon qilib ham xitoy bo'masliashu ittifoqqa ham xitoy tashqi ishlar ministrligi norozilik bildirda osha hafta ichida ham russiya tashqi ishlar ministrligi bayonotchisii buni butunlay sabsati ekanligi bu butunlay o'sha g'arbnin dunyoni egallaymanea deyishdan iborat Məqsəd Xitay ilə bizni Rusiyanın ipodisdan məsəl Xitay ilə bizni yox etmək istəyir, Rusiyanı yox etmək istəyir deyə bununğa narazılıq bildirib bəyanat elan qıldı işdə hökumət. Demək, hörmətli izləyicilərimiz, bu həftəlik xəbərimizdə məşincilik sunduq. Nürgülən məsələlər buub ən könlümüz yerim qalan bu atılmış İslam ə,

özlerinin cemiyeti de hem tunulmagan e, kişiler özünün halkı mı hatta e, ya talab her kitem ki müşünde ziyaretlerine herkes şu özünün cemiyetinin itibarına yüz abroyga sözü anlandığa mında kişiler emez en aş ya bu mesela ilgili bazı bir tabi cemiyette kıpkagan adil kim közgülmeye dıgan insanların talab özünün bir indek geldiğine dıgan chataq masalalar bilan to'lgan anashundaqlarni tanlab olib berib ularni qaymuqtirib keldi bularni xuddi bu hargizmi butun islom dunyosiga musulmonlarga vakili qilinmaydigan shu davlatladimi nurg'un xalqlarninkini qattiq inkas bildirib ig'ir so'zlarni ishitib inkas bildirganligini o'zi buni chuqum ayirishimiz kerakligini bildirdia albatta islom dunyosininki bizga bo'lgan E, nurg'un bayonotlarida bizning yenimizda turish masalasida har xil sabablar tufayli g'arib dunyosida e, kuchli so'zlar bilan qilamagan bo'lsaamma nurg'un masalalarda yanalam e, sabni oqisida turyotgan e, bizni qo'llaydiganlar musulmonlarda ko'p ekanligini bilishimiz kerak alloh subhanaa taolo bu e, muhit bu sharoitlarni tez fursatda o'zgarib nurg'un bizni qosaqildian məsələnin oturuğu uh, quyuluşu uh, işinəmiz insallah. Allah ömrü və saatiki, ay buxim, aytdı ki gündəlik xəbərimizdə həftə axırdakı həftəlik mühim xəbərlə programımızı köləşcə aman buluğaysılar. Assalamu alaykum və rahmetullahı <nings> teala və bərəkətu.